haq rizosini tilab hijob tutgan qizlar, xalqning emas xoliq lutfini kutgan qizlar, haq ishqida nozin ichki yutgan qizlar, pok qalbingiz chin ilohiy hislar tuysin, o'rangan oy yuzingizni Alloh suysin, yot nazardan qochib parada tutib yuzga, ibrat bo'lib behayo-yu qaro yuzga, endi hatto tosh otsalar tegmas sizga, sizga zulm istaganlar o'zin tiysin, o'rangan oy yuzingizni Alloh suysin, buni fayzu karomat kim sirlariga boy, misli bulut arosida kulganday oy, or hayoga burkanibdi oyday chiroy, kiyim kiygan yalang'ochlar rashta kuysin, o'rangan oy yuzingizni Alloh suysin, qoriyatli oy yuzlarini to'sgan parda, bir chiroyni tovlabdi ming bir chiroyda, yomon ko'zdan asrasin Alloh har joyda, betafiqlar mayli nima desa desin, o'rangan oy yuzingizni Alloh suysin, muhofaza etib o'zini yot nazardan, besh mahramni qutqardingiz ahli naridan, haq lutfiga sazovorsiz tong sahardan, ochiq sochiq yurganlar ham esin yig'sin, o'rangan oy yuzingizni Alloh suysin, dunyo sinov haq yo'lida sobit qoling, xatarlardan eson omon o'tib oling, jannat uzra bunda poyandozlar soling, Alloh o'zi sizga chin baxt ato qilsin, o'rangan oy yuzingizni Alloh suysin.